Salut, salut, salut dostlar. Fezot kanalı müzge kuşkepsiler. Barçangizde kirip yugirip gelipken yenge el bulan. Çin kalbimden tabriklap taşıyman dostlar. Abi şapkanı kordeyle ama. Kişkine. En katta suya gelen dostlar. Şunca mazbur buldum. Kalla sıkıp dur. Kallage sıkıp dur. Kullar. Bola normali. Amalliydi. Aytkanca dostlar. Bana bugünkü roligimiz Subnautica. Hakkıda bo'ladi. Subnautica o'yini hakkıda chotki qilib o'ynab, sizlarning kayfiyatingizni ko'tarishga albatta qo'limizdan kelgancha harakat qilamiz. Do'stlar, keyin videoni boshlashdan oldin bitta narsani iltimos qilmoqchiman. Agar Telegram kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'yinglar. U yerda hozir 400 qanchadir obunachi bor, 440 qancha xullas. Shuni bugun mana shu videoda 500 tadan oshiraylik. Okalar, iltimos sizlardan bu men uchun menga lishni motivatsiya beradi. Yanada sizlarga chotki Vabshi chotki videolarni ishlashda motivatsiya beradi do'stlar. Xo'sh, kayfiyatni ko'tarib olib, demak, ketdik. Mana do'stlar, aytgancha, akvariumdan yorib chiqqan 1 2 3 tasi. Ana 4-tasi mana kichkina qizili, keyin mana bu ham. Hozir ko'rsataman. Mana bu ham akvariumni yorib chiqqan baliq mana shu ham do'stlar. Ben bu narsani kanak yok otardı. Aa, bana oldu. Bana kore yapsala. Bu yan maşı, anu tuxumunu yorup çıktı dosta. Keyin bana bu. Akvaryumda temiydi bu hoz dosta. Agar bunu olup, köçege taşıydıgan bosak, biraz katta bogandan ki yep taşıydı baş. Ayamastan yiydi. Başı köçeyip ketken balıkladan biri de uyan. Hoş, hoz bizdeki su gerek, su. Ki maşı, maşında op taşıyımız. Bahonada qorinni ham to'ldirib olamiz. Ola tez-tez. Xo'p, dirs. Vada yana kerak. Yana. Dirs bo'ldi. Va shu chotki bo'kib yedik, bo'kib. Karochi Bugungi rolikda do'stlar, bugungi roligimizda sizlar bilan vabshe yomon joy. Ana yomon joy. Qarochi, men oldin videodan tashqari bitta o'ynadim. Keyin vabshe yomon joyga borib qoldim. Mana belgilab ham qo'yibman. Onasi nemsin mahluqlarni ko'rsanglar do'stlar, u yoqda. Vabshe yomon mahluqda bor. Yomonlari, yomonlari bor. Hozir tong otsin, tong otgandan keyin sizlar bilan birgalikda vashi chotki joylarga borishga harakat uqalani qilamiz. Hozir maminga chiqib bu zuborchik transportda do'stlar. Bizaga hozir siklop, mana siklopni yasash niyatim bor. Plastalevni svitok 3 штук, эмалюринный стекло 3 штук. Smaska hech narsa emas. Men bu plastelevi slitok deganini topish kerak. Hozir bazaga borib ko'ramiz, nima narsa u, qanaqa narsa. Agar ilojini qila oladigan bo'lsak, siklop yasaymiz, siklop. Suvni vashshe tubiga tushib ketishi. Xo'sh, qarochi, plastelevi titanovi slitok emas, plastelevi vechni Слиток. О, мана. Титановый слиток керек. Хооп. Титановый слиток. Учен титан керек, конечно. Вообще, ямон коп титан керек болады. Бу мас. Бу ям мас. Мана бу джойда титан йок. Бетта ям йок. О-о. Йок. Onasi nemsin titanlar qani yer yutib ketganmi? Pochkalab yotardi. O, mana. Topdim. Hammasini olamiz. Titanovi slitok vabshe VIP kerak bo'ladi bizaga. VIP. Opa. Hop. Titanovi slitok bitta. Hozir ko'ramiz, akalar. Hop, titanovi slitok bitta. Yeah.
3'te kere ya adaşmasam Cyclop için. Valla çok ki yana bir de Titan'ı istedik. Hop Liti. Az topamız toktap dur. Aldım bir tane sen anıklaştırıp olaylık. Okala. Cyclop kanı Cyclop. Cyclop. Huzur dostlar, pamit sal, ben de pamit çok kimez. PlayStation 3'te vay, onasını yemsin. Hoş. Liti, Liti kere, Liti. Kayırda bu arada ya Liti, bana Liti. Hamasın oğlum, onasını yemsin. Hop, Titan yetme yaptı yana. Yana bitti kere. Titan'ı istedikten yana bir tekere. Hop. Titan, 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 Titan. 1, 2. 2, 4, 6, 8, 10. Ben bunu atı varamız buraya çizge buldum. Hop. Titan'ı istedik. Yar vardı ki hep şey. Hoş. Çotki. Endi nima? Endi nima kerak bo'ladi bizaga? Hoş. Emali Rivinistiklo. Uning uchun do'stlar. Ben bunu tish kerak, men Emali Rivinistiklo uchun. Ano mahluk tishi. Emalyru vinni stiklo. Emalyru vinni stiklo kanı. Stiklo uçun. Stiklo hem kereği bula. Stiklo uçun kvarts kereği. Kvartsın topuş uçun. Maşette yatıptı kvartsı. Serebrenli ruda. Merseye şaptalı. Liti. Liti ile atı varamız. Liti kereği yok. Bizge hazırça. Kvarts. Mana kvarts. Hop. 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 Hopa. Emali Rivinni Stiklo'nu yasiyimiz. 1 2 Hop, endi karayla, endi 3'te, vay, ondan seni emtaşasın. Stiklo, yana bitti Stiklo. Keyin, Emali Rivinni Stiklo 3'te yasiyimiz. 1 2 3 O, bonjour madame, madame misye. Yorup taşadık, oldu. Endi ben bu tişlerin joyiga koyup koyup bırakışken kereği boladı. Ben bunu mu? Planiyem taşıyı. Hoş, 3'te yasız. Emali Rivinni Stiklo bor, 3'te. Smaske, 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 smaske üçün nime kereği bilesin lan? Smaske üçün ben bir şoptali kereği. Hop, hop, hop. Opa, bol. Hazır. Maşette, bana maşette mi de? Benzol, aerogel yok bu maşette. Ha. Açılı. Ha, bana smaske, ver. Bitti mi de? Ha bitti. Rasirini komplekt provadov. Hop. Elektr. Komplekt provadov. Rasirini komplekt provadov. Komplekt provadovdan bitti. Zolata mikroskema. Hop. Serebrenli ruda kere yendi bize. Alhamdulillah. Uzur dostlar. Hop bitti. Komplekt provadov. Bu niye mi yasayımız? Vahap şey kopnarsa gerek oladı o kele. Hop. Şimdi. Şaptalı. Komplekt provadov. Rasirini komplekt provadov. Mikroskema ham gerek. Zolata bor. Zolata problem olmaz. Mikroskema uçun. Abraziz plastikçisini karavala. Metni ruda. Metni ruda uçun. Hazır metni ruda. Zolata bu. 1, 2
Ben bu narsani yasaymiz hozir metni provodni. Yasadik buni ham. Endi zo'rilta bilan abraziz karalı bir balo mana plastisnik karalı. Keyin zo'rilta. Bo'ldi chotki. Endi mikroskemani yasaymiz. Chotki bo'ldi. Endi yana zo'rilta kerakmi? Mana ol zo'rilta. Yep to'ymagan yalab ham to'ymaydi deydilar. Davay bosay. Hop. Wow, kattasini yasadik. Hop. Endi siklop bor. Svinets. 3 ta svinets kerak bizga. 3 ta svinets. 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 Ah, mana 1 2 3 onasini yemsin. Pachkalab yotibdi svinets degan narsa. Hop, endi dırs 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 otvoramiz bu narsalarni. Kanu mashina, ah mana. Hozir bizda tsiklop bo'ladi, tsiklop. Yerdagiga ham vachi tushda bo'ladigan bo'ladi. 400 metrga xullas. Boshida 400 metr bo'ladi. Vau, hamma narsa. Невозможно построить здесь. Необходимо строить на глубоководье. И как? Унда поднят унда. И чукуржой керей дед. А хоп, поз чукуржой не топ. Вера мастерлаге. Он это не имцен. А бунда варт канак чукуржой болишь керей. Мана болады ма? A bo'ldi ku mashir. Mana yigit. Bundan ortiq chuqur joy yo'q bu yerda. Padnat. Xo'p. Невозможно. Как невозможно? Необходимо строить на глубоководье. To'xta, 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 chek kallanga seni. Xo'p. Olay bunu. Opa. Oldik mana. Chuqurroq joyga olib borish kerak deydi. Va endi chuqurroq joyni topishimiz kerak. Tikilib yotibdi chuqurroq joy. Hozir olib boraman. Lekin atak uzoqlashib ketsak ham bo'lmaydi-da. Esiz. Malnichu. O, mana okeylar yuribdi. Mana mashet bo'ladi. Tochni bo'ladi shu. Bundan ortiq chuqur joyni topa olmaysan, bratishka. Mana. Narroqqa o'tsak, u akulalar yuradi, akulalar. Ooo, deyapti. Xo'p. Mana shu yerda urinib ko'ramiz. 209 metr naridamiz uydan. Endi bo'lar. Помните, циклоп спроектирован под управлением экипажем из трех человек. Оп. Только опытные рулевые должны управлять этим транспортом в одиночку. Я ярваромане вообще. Опыт не массы с диаптом. Вау, бун курлисен карен. Курлисен карен, Джон Уорде. Класс. Оле беткен. Vay! Az kiramız belki. Onasını yemsin bunu kareyle. Dahşatı. Opa! Добро пожаловать на борт, капитан. Спасибо. Все системы активны. Ооо, bunu mu? Aa! Lampiçke. Ye koyli. Wow, zaryad beradigan joy. Wow. Dvigatel nefdechon. Hayde. Uyga boramiz.
Neçe metre düşüşte bolarken? 100 metre ya. Klasik. Klas. Like. Toxta, suyun təyiyə düşüş gərək. Suyun təyiyə düşə digəni qaysəyindir bu. Aktivirovan polvi xort. Внимание, кавитация сун уровень шума превышен. Малый ход. Ha, малый ход. Mamıdır mı? Vav. Тихий ход aktivirovan. Тихий ход ham bor ekan bu yerdə. To'xta. Ya qoyli, vashi cho'tki ekan bu. A prosta tak o'rganish kerak-da buni boshda. Suntayga qanaq tushadi endi bu. A. Nimani bosyapti bu? Mana bizni baza to'rim. Mana suvni tagiga tusholmayapman do'stlar. Ha, bu lampochkasi ekan bu. Dvigatelni o'chiramiz. Ye. Ko'tarilamiz, ye qo'yli. Mana bu lampochkalarni o'chirib qo'ysak ham bo'ladi, lekin. O'chib turaversin, zaryadni yema, bratchka. Xo'p, qorong'i bo'lib qolar ekan, ey. Yoqib qo'yaver. Ana bo'ldi. Xo'sh. Qaraylar, okalar, qayerga boramiz? Suvni ustiga ko'tarilib olaylik. Sizlarga anu nimani chiroyli qilib ko'rsata olmadim-a? Kimadan u? Nima edi nomi? Nomi esimdan chiqaveradi. Onasini emsin, anu maxluqchi. Leviathan. Ha, o'sha. O Leviathanning yoniga borsak ham bo'ladi. Bazaga tushamiz, birinchi navbatda. Kerakli narsalarni olamiz, kerak emas narsalarni joylaymiz. Rahmat, bratchka. Izgatavitel. Ashatda turib turgan bratchka sen. Xo'sh. Batareya 100% 2-ta bor. Tirs. 2-ta olamiz yeshik cho'g'iga. Oziq-ovqat, korochi, suv olamiz 2-ta tirsillatish uchun. Bo'ldi. Ishdik. Mana bu nima? Bu kerak narsa emas. Xo'sh, yemish kerak bizaga. Yemish. Bo'ldi. Urib yoramiz. Cho'tki bo'ldi. Vashi. Beton bo'ldi. Ketdik. Ketdik okala. Anu maxluq yoniga boramiz. Leviathanning yoniga, Leviathanni. Wow. Atak dahshat lekin coil. Ha, aytgancha. U ichini ko'rsatay sizlarga. Mana. Bu yerda mana nimalar ham bor mana. Kerakli narsalarni qo'yadigan shkaflar. Mana. Mana ko'ryapsizlarmi? Qo'yildi ekan. Mana bu joyga, mana bu joyga do'stlar. Krabni yopishtirib qo'ysa bo'ladi, krab. Opa. Mana bu motor turadigan joy mana. Asosiy motor. Bu yerga mana raketa qo'ysa bo'ladi. Nimani dirsillatish uchun? Wow. Mana bu uluchenie do'stlar. Siklopni yanada chuqurroqqa tushadigan qilib yasasa bo'ladi-da. Vashi cho'tki. Xo'p. Qaroch. Ketdik okasi. Dvigatel zamushen. Okay. Ketamiz mana shu tarafga. Ha, mana shu tarafga. Suvning tagiga tushish kerak.
Сигнал. Активирован полный ход. Внимание, гравитация сумка. Уровень шума превышен. А ну. Тихий ход активирован. Ер... Hayda. Suni tagiga tushadigani qaysi buni? Vashi shunga tushunmadim. To'xtaylar ekanlar, nastroykani ko'rayman. Klaviatura pravel razbrek nazad korobka pravel dvigitsa vniz. Ha, gap qayerda? Esni bosish kerak ekan. Ko'rmayapti uch balo. Xo'p. Vau. Mana akalar. Lampishkani yoqib qo'yilik. 65 metr chuqurlikdamiz. Hozircha hech narsa emas bu. Hozir yanada chuqurroqqa tushamiz. Wow. Bo'ldi, tushundim. Oldimizda yoki yonimizda narsa chiqadigan bo'lsa, katta narsa. Uji indikator aytarkan. O, aka, qayoqqa boryapsiz deb aytarkanda. Vau. Kechqurunga to'g'ri kelib qoldik. Akalar vashi. Qo'rqinchli bo'ladi. 32 metr. Ya, tushay pastga. Hozir mana toshliklardan o'tib olaylik. Tosh boshlardan. Ellik metr. Oh! Orqasi tegishi mumkin. 170 metr. 80. Qoya poya bo'lmasa bo'ldi bu yerda. 100 metr. Voy, onasini yemsi. Vashi hech narsa ko'rinmayapti, akalar. Qayerga boryapmiz? Nimani, nimaga boryapmiz? Umuman, o'zim ham tushunmayapman. Mayli, nicho, boraveramiz. Qayerdamiz? Sal noqulay ekan. Va mana mashina qilib burib ketaveramiz. Wow. Ana kuni kelgan joyimiz bu. Yonadigan akulalar bor bu yerda. Metr chuqurlikdamiz. 230. Voy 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 voy, sekin. Ehtiyot bo'l, mana shariklarga tegib ketma. Voy vo. Mana shu yerda edi-ya, adashmasam. metr. Wow.
Qayer kelib qoldigi, akala? Oldimizda qo'ya, oldimizda qo'ya, ehtiyot bo'l. Ovoz eshitilyapti. Ana uni ovoz eshitilyapti akala. Hozi topamiz uni. Dahshat bu. Qayerda u endi? Vo! Joningdan ekan ovozing kelyapti sani. Mana yuribdi, mana yuribdi. Bu kim endi? Ye? Anu yurgan kim? Ko'rdinglarmi nima edi u? Qanot xalaqit beryapti mana buni. Ana yuribdi. Mam kum kuk. Boramiz, to'xtamaymiz. Voy vo. Qayerga kelib qoldik biz? 290 metr. 305 metr. 315. Sekin, sekin, ehtiyot bo'l. Urib olma. Voy. Okela vabshe, seriozni aytaman, men bu vabshe kelmaganman bunaqa joylarga. Yer tagiga tushganman. G'deta 2000 metrgacha. Lekin men bu joylarga kelmaganman hali. Voo, yuh! Taptun! Uuuu! Man bu mahluklarni qarang. Ha, tepasini ham ko'rsa bo'larkan. Yo'q qo'yli. Ovoz qayerdan chiqyapti o'sha maxluq? Tepadanmi? O'shani topolmayapman-da men. Topamiz hozir, hozir topamiz. Voy, okala. Ana kimdir la yurdi. Voy. Faqat bir xil gap aytib zik vordingiz deng. Do'stlar. Men to'g'risi boshqa gap aytishga tilam ojizda bunda. 340 metr naridamiz. Ana yerda nimadir bor ana yerda. Lekin men tushishga qo'rqyapman do'stlar. Chunki bu yerda shunaqangi mahluqlar yashaydi, onasini yemsin. Tirsillatib qo'yadi, dirsillatib. Wow. Qo'yli. Ana uni topish kerak. Yomon joy.
Ihtiyat bol bratchka. Ihtiyat bol. Motordan chiqyapkan mana bu narsani qaranglar. Yo vashi. Ko'p narsa bor ekanda, lekin kerakli narsalarni ko'rmadim men bu yerda. Qani ertaroq teparoqqa chiqib ko'raylikchi. Qayerga kelib qoldik o'zi? Bir 120 metr. Xo'z, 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 xo'z. 1600 metr naridamiz, bazamizdan do'stlar. Keldik. Chiqamiz. Oho. Qarochi, men bu nimani yoniga kelib qopmiz, akalar? Men bu joyda nima bor, anu? Ostrov. Hozir ko'rasizlar. Katta ostrov bor. Vashi, dahshat joylar, dahshat narsalar bor bu yerda ham. Lekin men kelganman bu yerga. Anu maxluqni topkim kelyapti. Maxluq kerak paytda topilmaydi. Onasini yemsin. Mana boyagi Orol ostrov do'sa. Bu yerda ham vashi cho'tki narsalar bor. Hozir ko'rasizlar. Suv tagiga tushamiz. Tagiga, tagiga, tagiga okasi. Ehtiyot bo'lib. Xo'sh, necha metr? 100 metr, hech narsa emas. Davay, bos. Ha, chuqurlikda chuqur-chuqur narsalar bo'lar ekanda bu yerda. Anu ko'rganimiz menimcha anu ko'k bor-ku uzoqdan ko'rinib ketdi. Prizrisni Leviathan degan narsa bo'ladi-da. U ham shu. Leviathanning bitta nimasi? Mana bu narsalar bor menda do'stlar, hamma narsa bor. Oh! Keldik mana mana shu yerda bo'lish kerak. Sekin, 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 sekin. Pastida nima bor ekan, ha? Chuqurlikda. Leviathan chuqurlikda bo'lmaydi-da, do'stlar. Oz bu yerni qaraymiz, agar bo'lsa bo'ladi, bo'lmasa. O, Aurora yoniga boramiz. Aurora yonida tochni yuradi. O. Yo, bitta vashi. G'ijim, kerak paytda bo'lmaydi, kerak emas paytda yuradi vashi. Odam nervusiga deyim. Hozir yo'q mana. Vali suramiz, ne boshqa iloji yo'q bu yerda yurgandan. Foyda ham yo'q. Ye? Nima tepib ketdi bu? Sal chuqurroqqa tushib yur, bratishka. Wow. Qaraylar, okalar, vashi cho'tki boryapmiz. Teparoqda. Ana anu sasiqni ovozi eshitilish boshladi. Lekin o'zi yo'q, baqiradi, o'zi yo'q. Sekin-sekin bu yo'q tarafdan, asta-sekinlik bilan. Yo! Ha, mana bu. Kemadan chiqadigan bo'lsak, men yopishishi mumkin, lekin kemada paytimizda hech narsa qila olmaydi. Bu Aurora'ni bir parchasi, do'stlar. Betga ham kelgandim men yaqinda. O'sha yaxshi bolasi bo'l. Berilib o'tirasiz-ku, masalan, berilib o'ynab o'tirasiz, maza qilib pars qiladi, bo'ldi, tamam. Menga yomon ta'sir qiladi shunaqa. Ehtiyot uqa bo'lamiz.
Qananı. Qani qidirish kerak do'stlar. Hozir topamiz uni ham. Hozir topamiz. Qayerda bo'lishidan qat'iy nazar topamiz. Topamiz. Men seriyada ko'rsataman. Baribir ko'rsataman. Yoniga borib basharasini mashna qilib ko'rsataman sizlarga. Chunki hozir tiklop bor, tiklop. Hozir hech narsa qila olmaydi. Endi hujum qiladi, lekin unaqa o'ldiradigan darajada emasda. Tiklopni nima qilishi mumkin? Voh. Mana bu yerda akala yuribdi, demak. Akala bor joyda Leviathan ham bo'lishi kerak. Hop. Yer tagida yo'qmi? Yer tagida yo'q. Yer tagida yo'q. Ha, betta bo'lmasa do'stlar. Hayda. Ha, u toshga tegib qopti. Toshga tegib qopti, toshga. Yer tagida bo'lmasa, yer ustida bo'ladi. Voh, buni qaranglar. Leviathan, akasi qanisan? Hech balo yo'q bitta. Mash tarafdan sekin torttiramiz. Vaqt VIP do'stlar. Hech qayerga shoshmaymiz. Necha metr chuqurlik? 92. Onasini emsi tushmaysanmi? G'ajim. 100 metr, 150 metr chuqurlikgacha tushmaysanmi? Akaxon bor mana. Akaxonlar yuribdi mana yer tagida. Lampishka yonukmi lampishka? Yonuk shi. Mana! Topdim do'stlar. Mana sizlar uchun. Bu yoqqa kelay g'ijim. Bu yoqqa. Mana akalar. Mana go'zal Leviathan. Mana mana mana. Нападение существо. Ana. Ya, ya, akasi. Mana ko'ryapsizlar. Mashinaqa bu. Haligi. Внимание, обнаружены внешние повреждения корпуса. Qochamiz. Полный ход. Внимание, нападение существо. Кеман орка кысмы. Внимание, корпус повреждён. Qochamiz, akala. Внимание, кавитация сумма, уровень шума превышен. Внимание, перегрев двигателя. Ой-ой-ой-ой-ой. Двигатель яны япты. Внимание, обнаружен пожар. О, тохты! O, to'xta, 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 shoshma. Ko'chadan endi tuzatish kerak buni. Пожар потушен. Запущены газоочистители.
Ano mahluk yok mu? Vay onasını yemsin. Gördüler mi vakit taşıydı? Siklop ni yip taşadı her şey. Maşına kadarsa da bu dostlar. Ozi yok mu? Yok ha? Tuzat sürüş gireyim etten. Hazırlaşamandım. Hazırlaşıp koydu yok ozi. Böyle yapsın lan. Bakır yottu bakırıp. Halim ozi istil yaptı. Ona sinemsin. Oldu mu? Paket mi? Paket tabi. Mine min. Добро пожаловать на борт, капитан. Рахмат, братчик. Все системы активны. Ие. Тепада яна битта бомбасы бар екен. Тепада екен. Маш тепада. Маш тепада ма? Маш жойдан келеп тю су, тору ма? Bo'ldi-yu. Boshqa buzuk joyini ko'rmayapman men buni. Hozir to'xtaylar-chi, bo'lish kerak. Suv kelyapti-yu. Ichidan qarasam, ana tashqaridan qarasam yo'q. Lekin ichkariga mingandan keyin to'xta. Bəli, su bozayam onasını yemsin, baza geçə boru olsaydı oldu dostlar. Çünki buna qalxı oldu. Yürsək dırsılatıb qoyadı onasını yemsin. Davay, boli. Kettik. Внимание, кавитация сон, уровень шума превышен. Внимание, перегрев двигателя. Тохта. Двигател yonyapti deyapti. Перегрев двигателя. Нормальный-ку. Нима yonyapti? Эш шапкенге сани. Кайры бузылган буни. Yolg'on gap gapirma da братчикка. Ha, su yok, su. Boldu. Baza geçe bari olaylık, birazcık geçe dep dur. Внимание, кавитация сон, уровень шума превышен. Zararı yok, уровень шума. Ovozi eshitilyapti deyapti hamaza. Yep, farkı yok bizge. Внимание, перегрев двигатель. Şaptalı senge, ölmeydi. Baza geçe bari olaylık. Ana kurdiyle dostlar. Внимание, критическая температура двигателя. Внимание, обнаружен пожар. Пожар. Яна пожар. Двигатель yonib ketdi. Tez yurib bo'lmas ekan bunda. Ye, men buni mi? Xo'p, to'xta. Malixot bo'ladi bizga. Malixotda boramiz, uyga borib olsak bo'ldi, onasini yemsin. Polnixotga qo'ysam, motor yonib ketar ekan. Ha, ko'rdinglar-ku. Hozir uygacha borib olsak bo'ldi. Jonajon uy. Ana ozgina qoldi. Pastga keldik-ku. Vay! Onasini yemsin. Yopishini ko'rdinglarmi? O'zi jibitday. Endi jibitday emas, kemaday. Yorib tashadi lekin qoyilay. Absi qoyil.
Bana geldik. Cana can uyumuz geldik. Maş tarafka maş naka kılıp. Koyamız. Çok ki vahşi. Signal amberi oramız. Ben bu su kayardan geldi. Ben düşünmedim çünkü. Az uya bu yanı. Koreylik okala. Suyu yok atış gerek bu masa. Bu miydi bu? Kemen çöktür orada. Hop. Bana kemen doğru mu? Kemanın üstki kısmı. Üstki kısmı da kaçakcayı bağ mı? Yok ki hamasını düzelt koyup mı sıkıp? Paket. Ya su için. Su için bırak diye. Az su içi var iyilik. Okey. Rahmet bırak. Geldik biz. Ano. Levi efendi mazgisini kuruttuk geldik. Ha okey abla. Oho. Azık avukat. Tırs tırs. Opa. Opa. Жизненно важные показатели стабилизированы. Bilaman bratchki. Ol. Buni ham iç. Ola maza qil, kayf qil. Davrimda sur vashi. Mana shu narsalardan yeb tashaylik. Dırs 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 dırs. Bo'ldi chotki. Qorni ham to'ydi. Mana do'stlar. Bugungi videoyimiz mana shundan iborat edi. Agarda videoyimiz sizlarga yoqgan bo'lsa, albatta like bosing va Telegram kanalimizga, mana shu kanalimizga obuna bo'lib, videolarga like bosib, kommentariy yozib, o'z fikringizni qoldirishni unutmang do'stlar. Sizlar bilan har doimgidek Fezot kanali bo'ldi. E'tiboringiz uchun katta rahmat. Joningiz sog' bo'lsin. Boringizga shukr do'stlar. Katta rahmat. Abandonado na Bahia, capitão de areia, capitão de areia, capitão de areia. Todo abandonado na Bahia, capitão de areia, capitão de areia, capitão de areia.